assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin diqqat tezkor noxush xabar rossiyada migrantlarga taksistlik qilishi taqiqlanmoqda assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lishni istasangiz video ostiga like hamda kanalimizga подписаться tugmalarini bosib qo'yishni unutmang rossiyada migrantlarga taksislik qilish taqiqlanmoqda ayni damda rossiyaning ikkita viloyatida taqiqlandi ya'ni rossiyaning novosibirsk viloyati ma'muriyati migrantlarga taksi haydovchisi sifatida ishlashni taqiqlab qo'ydi migrantlarga mehnat faoliyatini cheklash bilan bog'liq qaror oldinroq novgorod viloyatida chiqarilgan edi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat